Salom do'stlar, bugungi ko'rsatuvimizni ajoyib yangilik bilan boshlamoqchimiz. Ya'ni, qo'limda turgan ajoyib sovg'a. Albatta, buning egasi siz bo'lishingiz mumkin. Buning uchun siz avvalo Fantastik 24 kanaliga obuna bo'lib va ushbu video lavhaga like bosgan holda Fantastik 24 haqida bir donagina izohingizni ushbu video lavha ostiga yozib qoldirishingiz kerak bo'ladi va g'olibni 13 oktyabr, ya'ni chorshanba kuni kechga yaqin jonli efirda aniqlaymiz. Shoshiling, ushbu ajoyib sovg'aning egasi albatta siz bo'lishingiz mumkin. Kanalga obuna bo'ling va befarq bo'lmang. Hammaga omad. Ilonlardan qo'rqmaganlar ham anakonda bilan bir hovuzda bo'lishga rozi bo'la olmas edilar. Ular ma'lum bo'lishicha yomon vaziyatda emaslar. Axir hali ham kobra, qora mama, 10 metrlik gigantlar va boshqa sudralib yuruvchilar bor. Keling, qanday ilon eng yomon ekanligini aniqlashga harakat qilaylik. Bugungi sonda men sizga kameraga tushirilgan ilonlarning eng qo'rqinchli holatlarini ko'rsataman. Fantastik 24 kanali, bizdan uzoqlashmang va albatta kanalga obuna bo'ling. Keyingi video lavhalarini o'tkazib yubormaslik uchun esa qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying va ushbu video lavha yoqsa o'z izohlaringizni kommentlarda yozib qoldiring va ushbu video lavhaga like bosing. Biz boshladik. Qayiqqa hujum qilgan anakonda. Anakonda sayyoradagi eng katta va eng og'ir ilonlardan biri. Xayriyatki, u faqat Janubiy Amerika o'rmonlarida yashaydi. Dunyoning qolgan aholisi tinch uxlashlari mumkin, ammo Amazonkada suzib borishga qaror qilgan sayyohlar bexavotir bo'lmasliklari kerak. Katta anakonda uzunligi 5 metrga yetadi, lekin ularni payqash oson emas. Ular ko'p vaqtlarini suvda o'tkazadilar, ammo bu braziliyalik baliqchi ulkan ilondan umuman qo'rqmaganga o'xshaydi. Suvda ulkan anakondani ko'rgan erkak uni dumidan ushlab oldi va hatto uni qayiqqa tortmoqchi bo'ldi. Video tarmoqda paydo bo'lganida foydalanuvchilar baliqchilarning xatti-harakatlaridan hayratda qolishdi va ular jiddiy Darwin mukofotiga nomzod bo'lishdi degan qarorga kelishdi. Biroq bu hikoyaning baxtli oxiri bor. Videoda anakonda yaqinda boqilgani, u katta o'ljani yutib yuborgani seziladi. Bu holatda dahshatli ilon sekinlashadi va tajovuzkor bo'lmaydi. Video muallifining so'zlariga ko'ra, anakonda baliqchilarni faqat o'z hududidan haydab chiqarish uchun yaqinlashgan. Aytgancha, baliqchilar dumini tortishdan zavqlanib, keyinchalik atrof muhitga zarar yetkazgani uchun $600 jarima olishdi va ular osonlikcha qutulib qolishdi. Chunki bunday ish uchun jazo sifatida ular 1,5 yilgacha qamoq jazosiga hukm qilinishi mumkin edi. Tasodifiy uchrashuv. Olimlarning ta'kidlashicha, anakondalar odamlarni yirik yirtqichlardan osongina ajrata oladi. Ammo ular agar o'z xavfsizligiga yoki hayotiga bevosita tahdid sezmasa, hech qachon birinchi bo'lib hujum qilmaydilar. Lekin ba'zida odam va ilonning uchrashuvi tasodifan sodir bo'ladi. Bu video qahramonlardan qaysi biri ko'proq qo'rqqanligi noma'lum. Kichkina qayiqda Amazonka sayoz suvlarida sayr qilayotgan odammi yoki uning oldida kim turganini tushunish uchun pastdan qaragan anakondami? Yaxshiyamki, ilon tezda qayiqda bo'lgan odam ekanligini tushundi va suv sathida bir necha soniya turgandan so'ng u yana loyqa suvga g'oyib bo'ldi. Biroq baliqchiga shuning o'zi yetarli edi. Qiziq, u tasodifiy uchrashuvdan keyin qancha vaqtdan so'ng o'ziga keldi ekan? Xavfli qiziquvchanlik. Amazonka xavf haqida yana bir video, lekin bu safar baliqchilar undan qo'rqmaydilar. Qidiruv yigitlari ularning fikricha katta anakonda yashiringan chakalakzorlarni ataylab bezovta qilishga qaror qilishdi. Bir necha soniya ichida ularning taxminlari to'g'riligi aniq bo'ldi. G'azablangan ilon yashiringan joydan suzib chiqadi, biroq baliqchilar bir-birlari bilan yaqindan tanishishga jur'at eta olishmadi. Ilonning hajmini taxmin qilib, ular motorlarni yoqishga va ulkan sudraluvchidan uzoqlashishga shoshilishdi. Qiziquvchan kashfiyotchilar juda omadli edi. Ilon qayiqni qancha vaqt quvganiga qarab, u qattiq g'azablanganini tushunish mumkin. Kim biladi, qayiq motorini ishlamay qolganda nima bo'lishi mumkin edi?
Baliq ovlashning ko'plab qiziqarli usullari bor, lekin ko'r-ko'rona harakat qilish eng oqilona tanlov emas. Bu videoning qahramoni do'stlariga yalang'och qo'llari bilan baliq ovlashga qodir ekanligini isbotlash uchun boshini suv ostiga tashlagan. U chindan ham loyli suv havzasidan bitta katta baliqni olib chiqa oldi, lekin ikkinchi urinishda biror narsa noto'g'ri bo'ladi. Do'sti hovuzdan chiqishga yordam berganida suv iloni omadsiz baliqchining burnidan ushlab olgan ekan. Kurash va shippak bilan bir nechta kuchli zarbalardan so'ng ilon baliqchini yolg'iz qoldiradi. Lekin tashqi tomondan vaziyat dahshatli ko'rinadi, ammo bu videoni tarmoqda ko'plab foydalanuvchilar bizni sahnalashtirilgan vaziyatdan boshqa hech narsaga duch kelmagan deb o'ylashdi. Hatto odam qiziqarli video suratga olish uchun burniga ilon ilib olgan deb da'vo qilganlar ham bor edi. Hammasi yaxshi yakunlandi va baliqchilar jiddiy jarohat olmadi. Video sahnalashtirilganmi yoki yo'q o'zingiz xulosa qiling va fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Qurilish maydonidagi ilon. Navbatda Janubiy Amerikadan yana bir voqea. Bu safar qurilish ishchilari ulkan ilon bilan to'qnashdi. Guvohlarning so'zlariga ko'ra, videodagi sudralib yuruvchilarning uzunligi taxminan 10 metr va vazni 400 kilogrammdan oshgan. Quruvchilar maydonni tozalashga xalaqit bergan eski binoni vayron qilish uchun yo'naltirilgan portlashdan so'ng u yer yuzasiga chiqib keldi. Qurilish maydonidagi ilon haqiqatan ham ulkan edi, lekin umuman uning o'lchamlaridagi chegarasi bormi? Ilon bu rasmda ulkan ko'rinadi. Ehtimol sudralib yuruvchilar faqat dinozavrlar davrida shunday bo'lishi mumkin edi, lekin men sizga ko'rsatgan videoga qaraganda sudralib yuruvchi o'zining kattaligi bilan ajablantira oladi. Bu rasmda haqiqiy ilon borligiga ishonasizmi va qanday qilib umuman bunday ulkan ilonlar bor deb o'ylaysiz? Balki olimlar hali ularni ta'riflashga ulgurmagan bo'lishlari mumkin. Quyidagi izohlarda o'z fikrlaringiz bilan o'rtoqlashing va kameraga olingan ilonlarning yanada dahshatli voqealarini ko'rishda davom eting. Qora mamba. Bilasizmi, qora mamba o'z nomini terisi rangidan emas, balki og'iz bo'shlig'ining qora rangi tufayli olgan. Biroq hamma ham bu qora tubsizlikni ko'ra olmaydi. Ilon buni faqat hujum qilganda ko'rsatadi. Ishoning, siz uni jonli ko'rishni xohlamaysiz. Bu ilondan qochish juda qiyin. Qarang, u qanchalik tez harakat qilyapti. Qisqa masofalarda u soatiga 16 km tezlikka qodir. Bu ilonning obrosi juda dahshatli. Ko'pchilik uni sayyoradagi eng zaharli jonzot deb hisoblaydi. Ammo aslida bu jonzot zahrining kuchi mishmishlar tufayli juda bo'rtirilgan. Haqiqat shundaki, ko'pchilik uning chaqishi qurboniga aylanmagan. Biroq o'limning asosiy sababi o'z vaqtida va malakali tibbiy yordamning yetishmasligi edi. Axir qora mamba asosan savannaning sivilizatsiyasidan uzoqda, Afrikaning janubi va sharqida yashaydi. Umuman qora mamba juda uyatchan, biroq xavf tug'ilganda bu haqda o'ylamasligingiz kerak bo'ladi. Har qanday shovqin va yaqin masofada to'satdan harakatlar bu ilon tomonidan bevosita tahdid sifatida qabul qilinadi. Bu holda u birinchi bo'lib hujum qilishga harakat qiladi. Mamba shunchaki odamga hujum qilmaydi. U asosan mayda hayvonlar va qushlar bilan oziqlanadi. Lekin xavfli deb hisoblansa, u ham katta nishonni tishlab oladi. 5tasi bir ilonga qarshi. Ko'rinib turibdiki, 5ga qarshi kurash adolatli bo'la olmaydi, lekin bu holda hamma narsa boshqacha. Xususiy uy hovlisida ilonga tashlangan 5ta itni faqat reaksiya tezligi bilan qutqarib qolish mumkin. Ilon hech qanday tarzda bitta dushmanga diqqatni jamlay olmaydi va uning yo'qligi itlarning foydasiga o'ynaydi. Biroq 5alasining hech biri hal qiluvchi zarba bera olmadi. Uyning egasi albatta uy hayvonlariga jon kuydiradi va uning xavotirlanishiga barcha asoslar bor. Lekin tonining shakliga qaraganda uning hovlisidagi ilon zaharli. Agar u hayvonni chitlashga muvaffaq bo'lsa, itga veterinariya xizmati o'z vaqtida yordam bera olmasligi mumkin. Afsuski, bu video qanday tugaganini hech kim bilmaydi, hatto o'zim ham. Omadsiz o'rgatuvchi. Ko'p odamlar ilonlarni o'rgatish mumkinmi deb o'ylashadi. Bu savolga aniq javob berish qiyin. Axir ilonlarning miyasi mayda. Yaxshiyamki, odamlar katta aqliy qobiliyatlari bilan farq qilmaydi. Shuning uchun ilonlar mashg'ulotlarga deyarli mos kelmaydi. Aksincha, ular refleksli harakat qilishadi. Murabbiylar bundan o'z maqsadlari uchun foydalanadilar. Ilonning ba'zi xatti-harakatlarini o'rganib chiqdingizmi? Siz omadli lotereya chiptasini tortib oldim deb hisoblang. Masalan,
hammaga ma'lumki, kobra potensial qurboniga hujum qilishdan oldin uni masxara qilishni yaxshi ko'radi. Ammo boshqa ko'plab ilonlar kechiktirmay hujum qilishadi. Bu omadsiz o'rgatuvchiga omad kulib boqdi. U keskin harakat qila boshlagach, ilon g'azablanib hujumga o'tdi. Yaxshiyamki, yigit o'z vaqtida orqaga qaytishga muvaffaq bo'ldi va ilon terining o'rniga shimidan tishlab oldi. Ammo ajablanarli tomoni shundaki, eng xavfli hujumdan keyin 10 soniya ichida o'rgatuvchi yana ilon bilan o'ynashga qaytdi. Aftidan yigitning asablari po'latdan yoki ilonning zahri yo'q. Muvaffaqiyatsiz gipnoz. Oldingi videodagi ilon o'rgatuvchisi duch kelgan kutilmagan hujum alohida holat emas. Sehrgarlarning so'zlariga ko'ra, bu tez-tez sodir bo'ladi. Ba'zida morbus ilon zahriga qarshi immunitetni rivojlantira oladi. Men chindan umid qilamanki, keyingi videoning qahramoni allaqachon shunday immunitetga ega. Bu tasvirlarda biz ko'cha morbozi Hindiston shaharlaridan birida o'z mahoratini namoyish etayotganini ko'ramiz. Erkak buni uzoq vaqtdan beri qilayotgani aniq. U o'z o'ljasiga zo'rg'a qaraydi va tezda bir xila nayrangdan boshqasiga o'tadi. An'anaviy nayrang chalishdan so'ng marmoz ilon bilan savatga o'ziga qaratdi va qo'l soati yordamida hayvonni gipnoz qilishga harakat qiladi. Muvaffaqiyatsiz gipnoz. Oldingi videodagi ilon o'rgatuvchisi duch kelgan kutilmagan hujum alohida holat emas. Sehrgarlarning so'zlariga ko'ra, bu tez-tez sodir bo'ladi. Ba'zida morbus ilon zaharliga qarshi immunitetni rivojlantira oladi. Men chindan umid qilaman. Manki keyingi videoning qahramoni allaqachon shunday immunitetga ega. Bu tasvirlarda biz ko'cha marmozi Hindiston shaharlaridan birida o'z mahoratini namoyish etayotganini ko'ramiz. Erkak buni uzoq vaqtdan beri qilayotgani aniq. U o'z o'ljasiga zo'rg'a qaraydi va tezda bir xila nayrangdan boshqasiga o'tadi. An'anaviy nay chalishdan so'ng marmoz ilon bilan savatni o'ziga qaratdi va qo'l soati yordamida hayvonni gipnoz qilishga harakat qildi. Marmoz o'z qobiliyatiga mutlaqo ishonadi. Hatto ilonni qo'lida oladi. Biroq tajribali tomoshabin odam qo'lida olganida ilon soatga qarashni to'xtatgani va boshni egasiga qaratganini sezadi. Keyin hamma narsa juda tez sodir bo'ladi. Aftidan marboz nima bo'lganini ham tushunmaganga o'xshaydi. Biroq videoni tarmoqqa yuklagan foydalanuvchi erkak jiddiy jarohat olmaganini da'vo qilmoqda. Hayvonot bog'idan qochish. 2019-yilda zaharli misr kobrasi Nyu-York Bronx hayvonot bog'i terrariumidan qochib ketdi. Shundan so'ng hayvonot bog'i jamoatchilik uchun qisman yopildi. Atrofdagi mahallalar aholisi darhol vahimaga tushdi. Shunga qaramay, hayvonot bog'i rahbariyati qochqinni qidirish bir necha haftaga cho'zilgani mumkinligini aytdi. Ilonni qidirish haqiqatan ham cho'zilib ketdi va bu yerda gap xodimlarning beparvoligida emas. U tabiatan juda abjir va uzoq vaqt erishish qiyin bo'lgan joylarda yashirinishi mumkin. Hayvonot bog'i direktori nima uchun zaharli ilon hayvonot bog'idan tashqariga chiqib, kimningdir uyga kirib ketishidan qo'rqishning hojat yo'qligini tushuntirishga shoshildi. Bu hayvonlar ochiq joylarda boshpana izlashga moyil emas. Ular cheklangan joyda tanho burchakni topish ehtimoli ko'proq. Biroq Nyu-York aholisini tinchlantirish qiyin edi va Misr kobrasi juda zaharli ilon ekanligini ajablanarli emas. Uning zahri qadim zamonlarda ham insonparvarlik qatllarida qo'llanilgan. Odamlar tishlanganidan keyin 15 daqiqa ichida vafot etadi. Afsonaga ko'ra, bu ilon qirolicha Kleopatrani tishlagan. Yaxshiyamki, aholining dahshati uzoq davom etmadi. Faqat bir hafta. Hayvonot bog'i ma'muriyati aytganidek, bir necha kundan so'ng ilon keyingi tozalash paytida hayvonot bog'ining bir qismidagi qorong'i burchakda xalqalarga o'ralgan holda topilgan. O'ylaymizki, bugungi video to'plam albatta sizni qo'rquvga solmagan. Fantastik 24 kanali siz kutgan va kutmagan mana shunday video to'plamlar bilan birga. Obuna bo'ling va bizni kuzatib borishda davom eting. Omon bo'ling. Mumbuz. Doni, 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 Doni. Stop, stop, stop. Doniyor.